Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini. Müellifler: Ahmet Muhammed Dursun, Muhammed Şerif Cüman. Azan ve iqabet. Azan Müslümanların namaz vakti kirganidan ogohlantiruvchi, namozga chorlovchi chaqiriqdir. Kundalik 5 vaqt namoz va juma namozlari uchun azon va iqomat, takbir aytish sunnat muakkada, ta'kidlangan sunnatdir. Azon namoz vaqti kirgach, tahorat bilan qiblaga yuzlanib, tik turgan holda ikki qo'lining ko'rsatkich barmog'ini quloq ichiga qo'yib, baland ovozda dona-dona qilib aytiladi. Muazzin azon aytuvchi hayya alas-solah kalimasida boshini o'ng tarafga, hayya alal-falah kalimasida chap tarafga buradi. Azon kalimalarining tartibi quyidagicha. 1. Allohu akbar. Alloh buyukdir. 4 marta. 2. Ashhadu an la ilaha illalloh. Allohdan o'zga ma'bud yo'qligiga guvohlik beraman. 2 marta. 3. Ashhadu anna Muhammadar Rasululloh. Muhammad Allohning payg'ambari ekanligiga guvohlik beraman. 2 marta. 4. Hayya alas-solah. Namozga kelinglar. 2 marta. 5. Hayya alal-falah. Najotga kelinglar. 2 marta. 6. Allohu akbar. 2 marta. 7. La ilaha illalloh. Allohdan o'zga ma'bud yo'q. 1 marta. Izoh. Bomdod namozida hayya alal-falahdan so'ng 2 marta As-salatu khayrum minan naum. Namoz uyqudan afzal kalimasi qo'shib chaqiriladi. Azonni eshitgan kishi ishdan, yurishdan, so'zlashdan to'xtaydi. Muazzinning ketidan azon kalimalarini aytib turadi. Muazzin hayya alas-solah deganida la havla va la quvvata illa billahil aliyul azim deydi. Hayya alal falah deganida esa ma sha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun deydi. Safarda va jami masjidlarida azon va iqomatni tark qilish makruh, biroq shahar ichidagi xonadonlarda ularni tark etish makruh emas. Junub, bulg'angan kishining azon va iqomat aytishi, aqldan ozgan, fosiq, mast, tahoratsiz kishilar, aqlsiz bolalar va ayollarning azon aytishlari makruhdir. Azon aytib bo'lingach, uning quyidagi duosi o'qiladi. Allohumma robba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila va ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta warzuqna shafa'atahu yawma al-qiyamah. İnneke la tuhliful mi'ad. İqomatning so'zlari ham azonniki kabidir. Faqat hayya alal falahdan so'ng 2 marta qad qomatis solah, namoz boshlanib qoldi kalimalari qo'shib aytiladi. İqomat farz namozlari oldidan aytiladi. Qazo namozlari uchun azon va iqomat aytiladi. Hayit namozlari va janoza namoziga azon va iqomat aytilmaydi. Azon va iqomat o'rtasida 4 rakat namoz o'qishga ketadigan miqdorda vaqt o'tishi kerak. Ammo shom namozida azon va iqomat bir-biriga yaqin paydarpay aytiladi. 3 oyat o'qigudek miqdorda vaqt o'tishi kifoya. Namoz o'qish tartibi. Toza kiyim, toza badan, namoz o'qiladigan toza o'rinda tahorat bilan qiblaga yuzlangan holda namoz o'qishga kirishiladi. 2 rakat bomdod sunnatini o'qish uchun eng avvalo Ka'ba tomonga yuzlanib, bomdod namozining 2 rakat sunnatini xolis Alloh uchun o'qishga niyat qildim mazmunida niyat qilinadi. So'ng 2 qo'lning kaftini qiblaga qaratib ko'tarib, bosh barmoqni quloq yumshog'iga tekkiziladi va Allohu akbar deb takbir aytish bilan namoz boshlanadi. So'ng qo'llarni yuqorida aytilgan tartibda ushlab kindik ostida tutadi va qiyom tik turgan holatda sano,
Subhanaka Allahumma o'qiladi. Namozda o'qiladigan sura va duolar quyiroqda keltiriladi. So'ng ta'avvuz, a'udhu billahi, basmala, bismillah bilan Fotiha surasini, keyin ta'avvuz va basmala aytmay, unga zam qilib qo'shib birorta sura o'qiladi. So'ngra Allohu akbar deb egilib rukuga boriladi. Bunda 3 marta Subhana robbiyal azim, ulug' robbim pokdir deyiladi. So'ng belni ko'tarib Sami'allohu liman hamidah, unga hamd aytgan kishini Alloh eshitadi deb tik turadi. Tiklanib bo'lgach esa Robbana lakal hamd, robbim maqtov faqat sengadir deydi. Jamoat bilan o'qilganda imom avvalgisi bilan kifoyalanadi. Iqtido qiluvchi keyingisining o'zini aytadi va Allohu akbar deb yerga avval tizzalar, keyin kaftlar, so'ng burun va peshona qo'yilib sajda qilinadi. Bunda tirsaklar yerga va biqinlarga tekkizilmaydi. Barcha a'zolar, xususan oyoq barmoqlari iloji boricha qiblaga yuzlantiriladi. Sajdada 3 marta Subhana robbiyal a'la, oliy robbim pokdir deyiladi. Keyin Allohu akbar deb sajdadan bosh ko'tariladi va chap oyoqni to'shab, o'ng oyoq kiftini tik qilib, barmoqlar qiblaga yuzlantirilgan, ikki qo'l kafti uchi tizza barobariga qo'yilgan holda o'tiradi. Keyin yana Allohu akbar deb ikkinchi marta yuqoridagidek sajda qiladi. Keyin Allohu akbar deb hech narsaga suyanmay ikkinchi rakatni o'qish uchun o'rnidan turadi. İkinci rakatda ham yana Bismillah, Fotiha surasi, orqasidan Qur'ondan bilganicha biror sura yoki uzunroq biror oyat o'qib, birinchi rakatdagiga o'xshash ruku, sajdalar qiladi va o'ng oyog'ini tiklab, chap oyog'i ustiga o'tiradi va avval tashahhud, attahiyat, ortidan ikki salovat, Allohumma salli ala va Allohumma barik alani, keyin esa ma'sur duolardan birini Robbana o'qib, avval o'ng yelkaga, keyin chap yelkaga Assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom beradi. Shu bilan 2 rakat namoz yakunlanadi. Agar shom kabi 3 rakatli namoz bo'lsa, 2-chi rakatdan so'ng qadai uloda faqat tashahhud o'qiladi va 3-chi rakatga Allohu akbar deb turiladi. 3-chi rakatda ham bismillah aytib, Fotiha surasining o'zi o'qiladi. So'ngra yuqoridagidek ruku va sajda qilinadi. Qadai oxirida o'tirib, tashahhud, salovatlar va duolarni o'qigach, salom berib yakunlanadi. 4 rakatli peshin, asr, xufton farzlarida ham 2 rakatdan so'ng qadai uloda o'tiriladi va faqat tashahhud o'qiladi. Allohu akbar deb turiladi. 3-chi va 4-chi rakatlarda turilib, bismillah bilan Fotiha surasining o'zi o'qiladi. Ruku va sajda qilinib, oxirgi qadaga o'tiriladi. Tashahhud, salovatlar, duolar o'qilib, salom beriladi va 4 rakatli namoz yakunlanadi. 4 rakatli sunnat namozlari ham 4 rakatli farz namozlari kabi ado etiladi. Faqat 4 rakatli sunnat namozlarida 3-chi va 4-chi rakatlarda Fotihadan so'ng biror zam sura qilinadi. Namozning farzlari. Namozning farzlari 12 tadir. Bularning 6 tasi namoz tashqarisida bo'lib, ular namozning shartlari deyiladi. Qolgan 6 tasi namoz ichida bo'lib, ular namozning rukunlari deyiladi. Namoz farzlaridan birortasi tark etilsa, namoz buziladi. Shuning uchun ham farzlarni o'rniga qo'yib, ularga qat'iy amal qilish ham lozim. Namozning shartlari quyidagilar. 1. Badanning pok bo'lmog'i, g'usl yoki tahorat qilingani. 2. Kiyimning pok bo'lmog'i va avratning bekitilmog'i. 3. Namoz o'qiladigan joyning pok bo'lmog'i. 4. Har bir namozni o'z vaqtida o'qish. 5. Qiblaga yuzlanib o'qish. 6. Dildan xolis niyat qilish. Izoh. Ayrim ulamolar satr avrat, uyatli joylarni yashirishni alohida shart deb hisoblashadi. Namozning rukunlari. 1.
Namozga takbiri tahrima, iftitoh takbiri bilan kirishmoq. 2. Qiyom, tik turmoq. 3. Qiroat. Qur'on suralaridan bir uzun yoki qisqa 3 oyatni o'qimoq. 4. Ruku. Tizzalarni ushlab egilmoq. 5. 2 sajda qilmoq. 6. Qadai oxir. Oxirgi qadada o'tirmoq. Namozning vojiblari. Quyidagilar namozning vojib, lozim amallari hisoblanadi. Farz namozlarining 2 rakatida, vitr, sunnat va nafil namozlarining hamma rakatlarida Fotiha surasini tilovat qilish. Farz namozlarining avvalgi 2 rakatida, vojib, sunnat, nafil namozlarining har bir rakatida Fotiha surasidan so'ng Qur'on suralaridan biri yoki 3 oyatni zam qilmoq, ya'ni qo'shib o'qish. Bir namozda takrorlanadigan sajda va ruku kabi namoz rukunlarini o'z o'rnida tartib bilan bajarish. 3-4 rakatli namozlarning 2 rakatida o'tirish, qadai uloda va namoz oxirida, qadai oxirida tashahhud, ya'ni attahiyatni o'qish. Namoz oxirida assalomu alaykum va rahmatulloh deya salom lafzi bilan chiqish. Vitr namozining oxirgi rakatida qunut duosini o'qish. Eid Ramazon va Eid Qurbon namozlarida har rakatda 3 qo'shimcha takbirlarni aytish. 3 va 4 rakatli farz namozlarining avvalgi 2 rakatida qiroat qilish. Rukuda, sajdada, qavmada va jalsada a'zolarning taskin topishi. Namozdagi vojib amallardan birortasi esdan chiqib tark qilinsa, sajdai sahv qilish. Imom namozga o'tganda ovoz chiqarib, jahri o'qiladigan namozlarni jahri, ovoz chiqarmay, maxfiy o'qiladigan namozlarni esa maxfiy o'qimoqligi. Izoh. Imom juma, 2 Eid, bomdodning farzida, shom va xufton namozlarining avvalgi 2 rakatida, taroveh namozida ovoz chiqarib, jahri qiroat qiladi. Namozni yolg'iz o'qiydiganlar uchun jahri yoki maxfiy o'qish ixtiyoriy, ya'ni bomdod, shom, xufton farzlarida jahri qiroat qilishi mumkin. Qazo namozini yolg'iz o'qiganda maxfiy o'qishi vojib. Namozda jahri qiroatning eng past darajasi yonidagi birodari eshitadigan qilib o'qishdir. Namozxon o'z qiroatini o'zi eshitmasa, qiroat hisob bo'lmaydi.